Kerak. Unda kir, ishingni qil, pulingni ol. Bordi-yu kimdir bilib qolsa-chi? Unda nima qilamiz? Sen gullamasang kim biladi? Tushunding? Bor. Ishlarim o'z yo'liga tushib olsin, keyin o'ylab ko'ramiz. Bu nima deganing? Menga yoqasan, demak oyimga ham yoqasan. Ha, kel yaxshisi biror kun oyim bilan seni tanishtirib qo'yaman. Qo'ysangizchi, to'ydan oldin oyizlar bilan qanaqa qilib ko'rishaman? Hali Fotihamiz ham bo'lmagan. Sen hech narsani o'ylama. Oyim zamonaviy ayol. Bunaqa narsalarni juda yaxshi tushunadilar. Mayli. Yur, seni zo'r joyga olib boraman. Xo'p. Meni nimaga chaqirdingiz? Bu qizni taniysizmi? Taniyman. Bir necha hafta oldin kafeda tanishgandik. Xo'sh, nima qilibdi shunga? Bu qiz o'z joniga qasd qilgan. Xo'sh, menga nima aloqasi bor? Jabrlanuvchi telefonda oxirgi marta siz bilan gaplashgan ekan. Tavba. Nima qilibdi? Gaplashgan bo'lsa shunchaki gaplashgandir. Menga qarang, o'rtoq tergovchi. Jinoiy ish ochib nima qilasiz? Kimga nimani isbotlamoqchisiz? Jabrlanuvchi tanasida zo'ravonlik alomatlari, belgilari topildi. Bunga nima deysiz? Buni menga nima daxli bor? Balki o'zi buzuq qiz bo'lgandir. Ha, aytganday, uni kafeda yarim tunda uchratganman. Yaxshi qiz bo'lganda yarim tunda kafeda yurmasdi. Keyin bitta shilqim unga zo'ravonlik qilayotganda men uni qutqarganman. Keyin ish bilan ta'minlaganman. Unga men yaxshilik qildim. O'rtoq Ikromova. Qizig'i shundaki, u sizning uyingizdan chiqib boshqa hech qayoqqa bormagan. Uyiga borib o'z joniga qasd qilgan. Bunga nima izoh berasiz? U qizni o'limiga men sababchi ekanligimni qanday isbotlaysiz? Shunaqa ekan, o'rtoq tergovchi. Meni vaqtimni olmang, iltimos. Bu ishga meni umuman daxlim yo'q. Bilsangiz, vaqt bu pul turadi. Pul. Xullas, qizni oilasi va yaqinlariga men nomimdan chuqur ta'ziya bildirib qo'ying. Yaxshi qoling, tergovchi.